barchaga assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan short stream haqida gaplashamiz qanday qilib telefon orqali short stream qilish mumkin albatta buni bir nechta usuli bor Ulardan birini bugun sizlar bilan men shu video orqali ko'rib chiqmoqchiman albatta videoni oxirigacha ko'ring va kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang demak biz videoni boshladik videoni oxirigacha tomosha qiling programmani tortish <laughs> uchun albatta google playga kiramiz va programma nomini yozib olamiz mobizen Live yozib olgandan keyin chiqqandan keyin buni ustanovka qilamiz va bunga kiramiz men oldindan ustanovka qilib bo'lganman test strimn ham qilganman ko'rgan bo'lsanglar demak mobien lifeni tortib olganimizdan keyin kirganimizdan keyin bizga shunday oyna paydo bo'ladi mana va registratsiyadan o'tamiz har doimgidek buni bosganimizdan keyin pastdagi google ya'ni sg invi google deganni bosganimizdan keyin akkauntlarimiz chiqadi qaysi akkauntingizda google youtube kanalingiz bo'lsa xuddi shu akkauntinizga kirib olasiz ya'ni shu akkauntda stream qilishlik uchun bosamiz va okni bosganimizdan keyin mana уje registratsiya ketdi bu sistemaga kirish oson registratsiyadan o'tish oson bo'ldi shu bilan yani shu odamchani bosasiz bosganingizdan keyin live liveni bosasiz Live lifeni bosgandan keyin ужe mana e, sizga nima ko'rsatyapti kamerada qilasanmi yoki ekranda deyapti ya'ni siz ko'proq stream qilish uchun telefoningiz ekranida qilasiz shuni bosganingizdan keyin uже stream boshlanadi hozir menga stream kerak emas shuning uchun o'chirib qo'yaman shuni sizlarga ko'rsatib bo'yaman mana bosganinglardan keyin mana уже mana ketdi bu yerga strimizni nomini yozasiz nima deb stream qilmoqchisiz misol nima deb yozsak bo'ladi telefonda telefonda shorts stream ужi mana ketdi okayni bosib turib mana начала ni keyin уже sizlarni youtube kanalinglarda shoрts stream ketadi xuddi shunaqa qilib telefon orqali shorт stream qilishingiz mumkin bu birinchi turi qolgan turlarini keyingi videolarda qilib ko'rsataman agar qiziq bo'lsa albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar men albatta keyingi videolarda ham qilishga harakat qilaman